Yana bir bor assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bizda nafaqat ot terisidan, замшевый terini o'zidan, полный hamma yo'g'i замш bo'lgan holatda ham tayyorlanadi. Eng muhim tarafi, bu замшевый terilarimiz terlatmaydi, o'tirganingizda noqulaylik tug'dirmaydi. Bu метка si pastga qaraganingizda ko'rinib tursa, sizga me'yorda o'tirgan hisoblanadi. Lekin internetda qaysidir bir kazzoblar, insonni mehnatini qadriga yetmaydigan, nima desa bo'ladi endi, yaxshi insonlar emas, bizni videomizni qo'yib olib turib, o'rniga фальшивка, qalbaki mahsulot olib borib beryapti. Shulardan ehtiyot bo'lasizlar. Bekorga orqamizga telefonni uchtasini raqamini qo'yib qo'yganimiz yo'q. Bizda admin yo'q, sekretar yo'q, pastda подробный ga kirib buyurtma berasiz deyish yo'q. O'zimizga прямой telefon qilasiz, sizga avtoegarda originalini, haqiqiysini, terilardan tayyorlanganini jo'natib.